Assalomu alaykum, Xorazm hayot obunachilari. Mana bugun Bag'at Centerdan ibodatda yine kollejda o'tgandan keyin Bag'at mol bozori svetofor qarab, Bag'at svetofor yine bu yerdan mol bozoriga ketadi, bu yerdan ne Koskayev. Bag'at avtosavdo 3-filialida yonida grabelka sotiladi ekan o'sha yerda. Shu grabelkalarni hozir biz savdo etib oldik, xudo xohlasa, ikkisini. Yana ustamiz bilan hozir aytamiz, gaplashamiz. O'sha yerda grabelka bor ekan, yana ikki katta xilini oldik, молоток li xili. Yana bug'doy, undan keyin кукуруз, somon, qo'vish, bada hamma chiqaradi deb maqtab turibdilar. O'sha yerda yana ish telefon nomerlar ishlaymi, usta? Ish telefon nomerlar ishlaymi? 94dan yana telefon nomerlari 00 062 66 94dan 866 24 91. Shu nomerlarga murojaat etaverasizlar. Usta, endi bir ma'lumot berib o'tsangiz. Hop, drabelkalarimiz, lolchin drabelkalarimiz vodiyda yasalgan hammasi. Vodiyda yasalgan. Ko'rsataylik. Hop. Mana bunaqa to'rt setkasi bo'ladi. Bug'doy un etadi. Bug'doyki. Hop. Ochiq bor edi unda. Bu mana somon, yantoq, beda bariga. Hop, bunisi endi sal iriroq molga. Mol. Qo'ylarga bu. Bunisi endi molga sal iriroq chiqadi. Так, yine bu mollara, yine bu qo'ylara ham suvog'a, somona bo'ladi yine bu. Bunisi endi Кукуруз. Ha, кукуруз ni yorma etadi. Bu. Makka кукуруз yormag'a. Yorma. Bunisi endi Bug'doyga. Bug'doy sechka pechkani un etadi. Ha, un etadi, ha. Un etadi, ha. To'rt setkasi bo'ladi. To'rt setkasi. Motorlari Motori миксовой mi? Ha, микс bo'ladi. 6,5 kilovatlik микс motor bo'ladi. Yine pichoqlari. Pichoqlari. Bir de молоток i bor ekan, bir de Молоток i bor, ko'rsatadi. bug'doy Azibandan ko'rsatamiz. Yine молоток i bor ekan, yine молоток deb aytadigan bug'doy yormadi. Bunkeri katta bo'ladi. Bunkeri 40 kilo katta. bug'doy oladi. 40 kilo bug'doy oladi. Bug'doy oladi. Ha, makkani ham shu 40 kilo, 45 kilo oladi. Bu yerda mana yumaloq xillari. Buni puli necha so'm? Buni puli 3 million og'a. 3 million. 3 million, ha. 3 million kelishtirib beramiz og'a. Kelishadi. 3 million deb turibdi ekanlar. 2 million 900 dan oldik biz ikkisini. To'g'rimi? Ha, sizga berdik. Siz savdoga rozimisiz? Rozimi og'a. Savdo. Rozimi og'a. Yine 2 million 900 aldık, yine bunu aldık. O yerda turibdi birisi, ikkisini aldık. Biroq chiqmaydi, biroq chiqsa qaytib olasiz. Biroq chiqsa qaytib olamiz. Garantiyasi. Garantiyasi bor. Pichoq, damir ta'sirlarga 1 yil garantiya. Motoriga 1 oy garantiya. Ko'rib ishlatib ko'rasiz. Mana bunaqa yumaloq xillari. Yumaloq xili. Bu nechi bu? Bu 2 million 700 ming. 2 million 700 ming so'm. Yantoq pantoqlarga yaxshi. Bu yondaqa yaxshi ekan. O'zi kengroq. Shu yantoq, yurunja go'shtlarga yaxshi. Endi bir savolni. Mana bu kattasi poyani chiqaradimi? Chiqaradi. Chiqaradi. Yo'q. Bir vaqt yana bemalol chiqaradi. Buni bitari necha so'm? Buni bitari og'a 2 million 600 ming. 2 million Микс 600 ming. motorlik bo'ladi. 3,5 kilovatlik микс 3,5 motor bo'ladi. kilovatlik. Маховик lik bo'ladi. Маховик larni ham ko'rsatib qo'ying. Так. Yine bu yine 3,5 kilovatlik. İçindagi маховик bo'ladi. Yine маховик lar. Agar микс deb aytib turibdilar, 50 ming chiqsa, borib tekshirtiraman desalar, 50 ming chiqsa qaytib olaman javob dedilar, gapim dedilar. Garantiya beraman dedi. Ishlamasa 50 ming chiqsa qaytib olaman deb turibdilar. Bizning shu vajlamizda sifatini garantiya beramiz bizamiz ishga deb turibsiz, to'g'rimi? To'g'ri. Yo xato gapladim men? Yo'q, to'ppa-to'g'ri. Garantiyasi bor. Og'a. Garantiya bor. Endi yana nechiki bor? Xo'p, bunaqa микс alyuminlari bor mana. Bunaqa bular bor. Bular 50 ming. 2 million 200 dan bular og'a. Yana bu 50 ming. Bularni pichog'i bir qator bo'ladi. Bir qator pichoq. Bir qator bo'ladi. Молоток bormi bunda? Молоток i bo'ladi. Ha, Ha, молоток молоток i bor. bor mana. Ha, motori 4 kilovatlik alyumin motor bo'ladi. 4 kilovatlik alyumin motor. Bularni 2 million 100 qilib beramiz oxiri. Oxiri 2 million 100. Oxiri 2 million 100 qilib beramiz. Kima kerak alyuminiy. Ha, keyin mana bunaqa alyuminning ulusi bor. Bular pichog'i ikki qator bo'ladi. Ha, pichog'i ikki qator ekan bu. Usti ham qalin bo'ladi, маховик i qalin bo'ladi. Keyin motori 6,5 kilovatlik alyumin bo'ladi. 6,5 kilovatlik alyumin. Pulincha so'm buni? Bu 2 million 500 ming, oxiri 2 million 400 ming qilib beramiz buni. 2 million 400 ming aytib beradi ekanlar. Hop. Yana bu yerda hop, mis motorlarimiz bor mana. Ha, Bu mismi? Bu mis motor, 6,5 kilovatlik mis motor bu. Buni ham pichog'i ikki qator bo'ladi. Ikki qator. Молоток hamma narsasi bo'ladi. Shu listi qalin bo'ladi buni ham. Hop, motori 6,5 kilovatlik mis bo'ladi. 6,5 2 million kilovatlik. 700 ming deyapmiz. Oxiri 2 million 600 qilib beramiz buni. 2 million 600 ming. Xorazm hayotdan ko'rib keldik desalar chegirmangiz bormi yo'qmi? Chegirmamiz доставка sini bepul qilib beramiz. Доставка sini bepul. O'zbekcha доставка sini bepul qilib beramiz. Xorazm hayotdan ko'rib keldik desangiz shu bag'ata доставка ni bepul etib olib borib beradi ekanlar. Xorazm bo'ylab Qoraqalpoq bo'lsa ham olib boradi. Olib borib beradi ekan. Telefon nomerlaringizni aytib o'ting. 90lik 90lik 551 551 98 92. 98 92. Shunday bo'ladi bo'lamiz. Ismingiz kim? Ma'rufjon. Ma'rufjon aka. Bo'ldi, ekranda ham yozib qoldiramiz telefon nomerlarini. Kime shunday vajda kerak bo'lsa, sifatli, garantiyali vajda kerak bo'lsa, bemalol Ma'rufjon aka kelaverasizlar, aziz obunachilar. Layklarni faqirdatib, ajoyib etib, men xudo xohlasa biz ikkisini oldik yine. Yine birisi, yine birisi, yine ikkisini oldik. Bemalol kelaverasizlar. Bize Bag'at bozordan yine Bag'at bozora burilish svetofor, bu yon taraf Xazariston kelish, bu yon taraf kollej, ne. Bu yon tarafimiz Poskayga yetmay turib mol bozori burilishda Bag'at Avto Savdo 3 filiali. Yine. Shuni ham boshida turibdi. Bemalol kelaverasizlar.